eritmalar o'n yettinchi test o'n yetti gramm qirq qirq gramm o'ttiz foizli natriy gidroksid eritmasida qanday massada fosfat angidrid eritilganda ekvimaylar nisbatda nordon tuzlar aralashmasi hosil bo'ladi ekvimaylar degani teng molda degani ekvi bir xil molda degani natriy gidroksidni massasini hisoblaymiz natriy gidroksidni bir moli qirq gramm taqsim mol malyar massasi qirq gramm taqsim nol demak bizga berilgan qirq gramm eritma o'ttiz foizli demak qirq gramm eritma yuz foiz bo'lsa ichida o'ttiz foizi natriy gidroksidni tashkil qiladi bu yerdan chiqadi demak bu o'n ikki gramm o'n ikki grammni qirq massasiga bo'ladigan bo'lsam bir molni massasiga bu yerdan chiqadiki nol uch mol nol uch mol natriy gidroksid bor endi bizga aytilibdiki nordon tuzlari hosil bo'lishi kerak demak fosforni qanaqa nordon tuzlari bor di gidrofosfat nordon tuzi bor va gidrofosfat nordon tuzi bor di gidrofosfat nordon tuzi bitta natriyga ega bo'lsa gidrofosfat nordon tuzi ikkita natriyga ega bo'ladi ya'ni natriy ikki ikkalasini moli bir biriga teng bo'lishi kerak ekan bir biriga teng molda bo'lgan paytda demak ko'rib turibmiz 3 mol natriy bo'ladi bu yerda aytaylik ga 1 bo'lgan paytda 1 ga 1 natriy 3 mol bo'ladi va natriy 3 mol bo'lgan paytda natriy digidrofosfatda natriy digidrofosfatda 1 mol natriy bo'ladi va gidrofosfatda 2 mol bo'ladi A 0.3 bo'lgan paytda natriy demak digidrofosfatni ichida nol butun bir mol natriy bo'ladi va natriy gidrofosfatda nol butun ikki mol natriy bo'ladi bizga so'rayapti qanday massadagi fosfatangidrit eritilgan bo'lishi kerak endi nol ikki mol bo'lganda buni moli baribir nol bir bo'ladi ikkita natriy bo'lgani uchun ikkalasi ham nol bir mol nol bir moldan bo'lishi kerak shunda mol nisbati birga bir bo'ladi bir. nol bir mol fosfor bu yerda ham nol bir mol fosfor ikkalasi bo'lib nol ikki mol fosfor bo'ladi nol ikki mol fosfor mana shu natriy gidroksidga qo'shilishi kerak bo'lgan fosfat angidritdan kelib chiqishi kerak nol ikki mol fosfor buni nol bir molini ichida bo'ladi endi 1 mol fosfor besh oksidini massasi fosfat angidridni massasi 62 ikki plyus 142, bir yuz qirq mol ko'paytiraman nol butun birga o'n to'rtu ikki gramm o'n to'rt ikki gramm demak b variant o'n to'rt ikki gramm bo'ladi